Olha que menina louca, olha que mulher agressiva, olha que menina louca, olha que mulher agressiva. Bogema 002 do'konimizda hamma kutgan, ur yiqit bo'lgan Dubay сервировка larimiz повтор keldi. Bu gal siz kutgandan ham boshqacha. Hammanglar kutgan, hammanglar talash qilgan сервировка mizni odamlar bu сервировка ni endi tushunganda, endi joni rohati bo'lganda, bu сервировка miz tugab qoluvdi. Yana sizlar uchun повтор olib kelib qo'ydik. Mana, ichidagi ko'rsalar bo'ladi. Oddiy сервировка dan farq qiladigan, ichlari ham shunaqa farfor tillalar bilan ishlangan сервировка miz faqatgina bir kun sotuvda bo'ladi. Sizlar uchun faqatgina bir kun, ya'ni keyingi hafta hamma klientlarimizni o'ylagan holda, ishim bor edi, bolamni bog'chasi bor edi degan bahonalar endi bizga o'tmaydi. Keyingi hafta yakshanba kuni, 7 dekabr kuni sizlarni Bogema 002 do'konimizda полный nechta bo'lsa yetganicha hammanglarga sotuvda живой очередь bilan sotamiz. Hammanglarni kutib qolamiz. Dubay original сервировка lar дешевый emas, mana, ichlari shunaqa farforlar bilan ishlangan. Birin-ketin sotuvlarni живой очередь bilan boshlaymiz. И keyin yana bitta gap aytib o'tamiz. Videoga tusha olmaydigan, videoga tushishi mumkin bo'lmagan klientlar ham kelmasin. Chunki o'tgan safar biza xalqqa ko'rsatib bera olmadik. Bir kunni o'zida mingtadan oshiq сервировка sotganimizni. Bu hali hammasi emas, hali yangi yil oldi bomba скидка larimizni kutib qolinglar. Hammanglarni Bogema 002 da kutib qolamiz. Bizdan uzoqlashmanglar.